Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Yusufman. Bugungi o'yinimiz Minecraft. Ya'ni Craftsman deganlarida shunaqa o'yin o'ynaymiz. Bugun mana ko'rib turganlaringdek men mana vijimaniya qilgan joyimni ko'rsataman. Bo'lmasam tomosha qilishda davom etinglar va ko'ringlar va like obunachdan chiqarmayman. Bo'lmasam bir boshdan ko'rsatsam mening haligina firmam, ya'ni bu yerda mol, tovoq, qo'y shunaqalar bor edi. Hozir esa yo'q, chunki bu yerda uncha mollar spam bo'lmayapti. Mana bitta yuribdi. Hop, bu mening uyim. Hamma ko'rgan videolarda ko'rsataman. Hop, mana bu mening pechkaxonam bo'lsa bu. Bu mening sandiqxonam. Endi xo'sh, tepaga chiqamiz. Mening yotoqxonam. Bu xonalar hozircha bo'sh. Bu mening minoram. Mana mening vijimaniya qilgan joyim. Men biror marta kreativ o'tmaganman, faqat survival o'ynayman. Va shuning uchun sizlarga kuchukchalarimni uyini ko'rsataman. Mana mening kuchukchalarim. To'rtta kuchukcha. Biz bu yerda 4 kishi bo'lib o'ynaganmiz. Bu o'sha nari o'rtog'imning uyi. Mana bu uning naqasi minorasi, ya'ni tom tepasi. Bu esa nari o'rtog'imning. Ular bilan albatta o'ynaganini chiqaraman. Obuna va like bosib qo'ysalaring. Birinchidan sizlar ko'rasizlar shularni o'ynagan chiqarganimni. Va bu uning naqasi. Ha, do'stlar. Sizlarga tavsiya beraman. Men zo'r kanal topib oldim PUBG'chilar uchun. U faqat PUBG o'ynab chiqaradi. Agar ko'rmoqchi bo'lsangiz, men sizlarga tavsiya beraman. Sayer 009 deb Sayer 009 yozsalar shu kanal chiqib keladi. O'zimga yoqdi u kanal, men bir boshdan ko'rib chiqdim. Hali uncha video qo'ygan yo'q va shuning uchun menga obuna bo'lganlar, PUBG'da yaxshi ko'radiganlar shu obuna qo'ysalar ham bo'laveradi. U ham ko'proq PUBG'da o'ynab chiqaradi. Anchadan video qo'ymay qo'ydim. Shuning uchun endi boshladim. Tavsiya beraman, shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yoqasizlarga ham tavsiya beraman. Menga yoqdi u kanal, ko'proq PUBG o'ynab chiqarar ekan. Endi PUBG'chilar uchun-da. Hop, endi. Hop, birinchidan kenglarda mehmonxona ko'rsataman. Buyerda qurish vaqtini o'zi ancha ketdi. Mana bu mening mehmonxonam. Ya'ni o'sha do'stlarim bilan bu yerda o'tirib ovqatlanib o'tirsak ham bo'laveradi. Mana buni oxirida ko'rsataman, buni hamma biladi. Mana mening sandiqxonam. Opachi kiramiz. Mana meniki, mana o'rtog'imniki, bu ham akustiki, ya'ni u ham mening o'rtog'im, buniki va bu ham mening o'rtog'imniki. Hop, endi chiqamiz tashqariga. Hop, endi bu qasam hamma biladi. Hop, bu narigi minora. Hop, endi buni ham ko'rsataman. Bu minorani ham ko'rsatib o'taman. Xo'sh, endi keyin apopdan yaxshi hop, foto bo'ladimi? Mana bu akosning uyi. Oddiygina uy. Bu uyda ko'p odamlar o'sha yaxshi dedi-da mana shuni. Mana shunaqa uy qurdim mana. Ko'rib turganlaringiz shunaqa uy yoqdi unga va shuni qurdim. Hali bitgan yo'q, chunki buni hali ko'rishgan yo'qmiz, o'ynagan yo'qmiz. Bu yerda men o'zim vijimaniya qilayotgan edim. Va birinchi do'stlarim bilan o'sha shular bilan vijimaniya qilayotgan edim. Endi o'zim vijimaniya qildim. Ular bilan albatta o'ynab chiqaraman. Agar obuna bo'lib qo'ysalar, birinchidan bo'lib sizlar ko'rasizlar. Bu mening bastenim. Agar menga bu to'rttalaring bu
Bilmem qayda ketmoqman. Bu meni yaqinimdan. Endi mahbubadan emas bu oddiygina aytcha. Ichkariga. Endi bu esa bu o'sha mahbubadan chiqqanday. Mening mahbubam. Hop, tashqariga chiqamiz. Shunga nima ko'rsatib ketaman. Albatta nezirda ham bo'sh qoldirmadim. Nezirga ham xil-xillarni qilib tashladim. Ba'zilar shunaqa. Bu yerda ham nima qilib yurgan edim. Bu nima so'rasalaring, men buni aytmayman. Chunki bu har bitgan. Hop, endi tepaga chiqamiz. Yo. Kettu. Yerda damasa bo'ladi mana. Mazaqlab yotib olib. Damasalar ham bo'laveradi ham ketadi. Hop. Endi mashq ko'rsatgan joyni ko'rsataman. Mana ana tepaga chiqmoqchi. Xo'sh. Sizlarga yana bitta kanal tavsiya qilmoqchiman. Navigator 100 u ham ko'proq PUBG'da chiqaradi. Agar sizlarga yoqsa, albatta obuna qo'yinglar. Va yana bitta kanal bor, lekin uning nomi ham esimda yo'q. Shuning uchun uni men o'zim video qilib, shorts qilib chiqaraman nomini. Albatta PUBG'chilik ko'rmoqchi bo'lgan obunachilarim, sizlarga shu kanallarni tavsiya qilaman. Va o'zimning kanalimni ham tavsiya qilaman. Men ko'proq o'sha Minecraft haqida o'yinlar va ko'rsa davom etinglar. Endi nima qilamiz? Endi yo'q, menimcha ish tugadi boshqa. Ish qolmadi, yo'q, menimcha hozir to'xtab turinglarchi. Nima vatar turib qoldim, lekin jonim ketyapti. Mayli. Endi nima qilamiz? Keyinlarda meni qo'yib, mana devorlarni ko'rsataman, himoyani ko'rsataman. Bu yerga ish qo'yish esdan chiqqan shu ish qo'ying. Durust, ish shart emas. To'g'rimi? Bo'ldi, to'xtanglar, mana sizlarga zo'rlar ko'rsataman. Mana bu mening ekinzorim, mana ko'rib turganlaringiz oddiygina, kichkinagina, murakkab emas. Va men endi sizlarga zo'r joyni ko'rsataman. Xo'sh. Mana bu yer tak. Hop, bunaqa chiqamiz. Mana bu yer bo'sh qolib ketdi. Bu yerga nima qurishni komment yozib qo'yinglar obunachilarim. Kim yaxshi narsa yozar ekan, qaramasam nezirga go. Sizlar bilan shu yerda xayrlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.